Vector Games'da disclaimer. Biz ko'rsatayotgan ishlarni targ'ibot qilishingizni va sinab ko'rishingizni tavsiya bermaymiz. Har kim o'z harakatlariga o'zi javob beradi. Salom, salom, assalomu alaykum hammaga, bolalar. Rector Games 2 kanaliga xush kelibsiz. Bu bizani yangi ikkinchi kanalimiz. Oldingi kanalimiz Rector Games bo'lardi. Просто Rector Games 10 mingga yaqinlashib qolgandik. Afsus, blokka tushib qoldi. Bolalar, максимальный поддержка qilib yuborasizlar degan umiddaman. Сразу 1000 ta obunachiga chiqarib qo'yishimiz kerak, bolalar, bu kanalimizni ham. И bitta 5 millionga konkurs tashkil qilib yuboramiz. Agar 1000 ta obunachiga erishib qo'ysak, сразу bir oy ichida. Sizlar bilan videoni boshlashdan oldin Telegram kanalimizni ko'rsataman. Kibersportga stavkalarni kechadan boshladik. Кстати, bolalar, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, kimda kim qiziqsa. Undan tashqari APK versiyalar и sovg'alar, konkurslar, vaucherlar Vanvi uchun. Xullas, zerikib qolmaysizlar, bolalar. Максимальный o'tamiz Telegram kanaliga. Rektor bonus deb yozsanglar chiqadi. Bu yoqda mana личка m ham bor, boshqasi ham bor, APK ссылка si ham bor. O'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Strimlarimizni ham ссылка sini birinchi bo'lib baribir Telegramga tashlaymiz. Так что zarar qilmaydi, bolalar. Biz esa videomizni boshladik. DBBet kontorasida, bolalar, 503 million depozit bilan hozir bugun buni, блядь, itarishga harakat qilamiz. Gandoshani, блядь. Strimdagilar biladi, что-то omadimiz последнее время unchalik kelmayapti. Ну, harakat qilamiz yutuqlarni ko'paytirishga, strimlarni ko'paytirishga. И keyin qaysi paytda strim qilgan ma'qul? Man juda kech yoqib qo'yyapman strimni, chunki bo'sh vaqtim kechasi bo'lib qolyapti просто. А так agar aktiv bo'lsa, xohlovchilar bo'lsa, vaqtliroq ham tashkil qilib yuborishim mumkin, bolalar. Yaqinda yangi kompyuter yig'dim, bitta ебатура kompyuter bo'ldi, почти 5000 dollar pul ketdi o'sha kompyuterga. Ikkitali monitor deysizlarmi, boshqasimi, kreslo o'zi qimirlaydigan joylar, oy oy oy, 900 000. Nice, блядь. Так, summa. Voy, juda qimmat summadan aylanyapti, блядь. 60 000da har bitta liniyani qo'ysak ham 540 000 bo'lar ekan, bolalar, qaranglar. Так, yettita liniya qo'yib aylantirish variantmi? Bitta liniya, блядь, juda хуйня da, tushishi shansi kamroq. Хуй с ним, средний beshtaga qo'yamiz. Har bitta bosayotganimiz 300 000 so'm, bolalar. Bu почти Sweet Bonanzani bonuskasidek bo'ladi. Ну, berib yuborsa bu yaxshiroq. Qani, пустота. Yo'q hech narsa. Дальше 300 000. Endi birinchi ok, блядь. Xullas, strimlarni yoqishga tayyorman, bolalar. Просто так salgina поддержка qilib yuborsanglar, bu yog'iga biza bosaveramiz kontentlarni. Так, 300 000, блядь, kattaroq yutuq bermaydimi, a, гандон? Liniyani ko'proq qo'yamizmi или рисковать mi, bolalar? Bu ham yo'q hech narsa. Так, ну, а так mayli, o'zini bergan pulini yaxshiyam katta summada bosganimizda, блядь, chiqib qolibdi, сука. O'shani aylantirib o'tiribmiz. Ana endi biza o'zimizni pulimizdan yeyishni boshladi. Так, 300 000, блядь, kam ебами bu, блядь, хует qilsa bo'ladi. Так, bu videoda ham максимальный aktiv kutaman, bolalar. Kanalimizni yangi, bilasizlar, shuning uchun har bitta videoga boshqacha yondashish kerak. Konkurs xohlovchilar bo'lsa agar, konkurs tashkil qilib yuboramiz, bolalar. Именно shu videoda ham kommentariydan uch kishidan aniqlab 50 000 so'mdan Vanvi uchun vaucher beraman, bolalar. Или kartasiga, или vaucher, xohlasa, farqi yo'q, bolalar. Uch kishiga 50 000 so'mdan tarqataman. Просто так kommentariylarni orasidan randomizer bilan aniqlab olamiz. U 1 200 000, yaxshi. Randomizer bilan kommentariydan aniqlab olamiz и o'sha odamlarga tashlab beramiz. Прямой kartasini yozib qoldirsa ham bo'ladi. Ну, а так bu texnik jihatdan sal не то. Ну, а так kanalimizda yangi, bizani yangi kanalda hech qanaqa unaqa joyi yo'q. Man ham честный tashlab beraman sizlarga. To, qutqardi, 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 блядь. Liniya, блядь, to'qqiztaga qo'yib summani 60 000mi, 20 000dan qilamiz. Давайте summani 20 000dan qilib to'qqizta liniya qilamiz. Shunaqada ishlash yaxshiroq, vaqtliroq qilmaymanmi, jallab. Nice, сука. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Sharti borlar kanaliga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak. Именно shu YouTube kanalimizga, Rector Games 2 kanaliga. Oh, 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 yo'qadi-yu. 2 million 200. Viskichalarni tushib berganini qaranglar. Bitta like, bitta подписка и комментарий. Bo'ldi, jigarlar. Boshqa sharti yo'q. Tirsillatib bajarib qo'yasizlar degan umiddaman. Shans ko'p, bilasizlar, har bitta ko'rayotgan odamda yutish shansi bor. И konkurslarimizda to'xtamaydi, bolalar. Davomiy bo'ladi. Keyingi videoda ham summamizni sekin-sekin oshirib boraveramiz. Konkurs summasini nazarda tutyapman. O'sha uchun sizlardan максимальный aktiv kutaman. Bomba bo'lib ketsa aktiv. Bu yoqdan summalarni ham нереальный darajada oshiramiz, bolalar, konkurs summasini. Так. Shundoq keyingi video boshlanishi bilan o'tgan videodagi g'olibni aniqlab ko'rsatib, videoni davom etib ketamiz, bolalar. Так что hech qanaqa kutib o'tirmaysizlar, o'tinglar, javobi bu yoqda, u yoqda bo'lmaydi. Результат ini ham, kimlar yutganini ham именно shu kanalda kuzatib borasizlar. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Qo'llarni kelishdik, baraka qildik, короче, bolalar. Oy oy oy, 600 ming. А так hozircha biza na u yoqli plyusda, na bir katta minusda biza. Ни туда, ни сюда da yuribmiz, xullas. Summani oshirish joyi manimcha hozir 40 mingdan onasini eshak siksin 360. Oh! Shu, блядь, bilib bosaman-da, bilib bosaman, блядь. Omadni qaranglar, сука ni, viskilarni qaranglar. Buni bitta skrinshot qilib qo'ymasa, voy voy voy. Viskixona bo'lib ketdi bu yoq. Давай. Davom etchi. 10 million qilib bersa, блядь, довольный bo'lib videoni o'chirardim boru. 2x qilib сразу chiqarib, четкий bo'ldi. Настроение gul. Maqsad pul, блядь. Ебать, сука. Ana, sikishni boshladi. Давай, давай, давай. Bu viski ham а так ja qimmat simvol emas, bolalar. Ja qimmat simvol emas. Bu yoqda undan ham qimmatroqlari bor. Medal manimcha, sherif. O'sha eng qimmatiga o'xshabdi. Oy, 3 million 200. Mana bu kovboycha ham chiqib qolsa, lekin manimcha ебатура bo'lib ketadi kovboy. Ko'rdinglarmi? Так, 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 так. 10 qilib qo'y, 10 qilib qo'y, jigarim. Nice, блядь, 1 million. Ey, qaranglar, onasini eshak siksin, блядь, shu aytinglarchi menga shu bonuskalar, Sweet Bonanza, Sugar Rush, boshqa boshqalardan ko'ra, блядь, yaxshimi berishi? Qaranglar buni berishini, блядь. Четкий berib qo'yapti-yu, блядь, 10 million qilib qo'ydik balansimizni. Onasini eshak siksin. Bitta vampirdan bitta ko'raveramiz, nostalgiya o'yin, nostalgiya. Давай, onasini eshak siksin, bitta vampirchadan 15 qilib qo'y, yo'q, 15 emas. Хотя бы 12 millionga olib chiq, jonim. Bitta 12 millionga olib chiq. 1000 dollar почти bo'ladi. Плюс минус 1000 dollar qilib bersa, вообще идеальный bo'ldi, tamom. Konkursni ham смело kattaroq summada o'tkazsam ham bo'lardi keyin. Ну, а так birinchi video bo'lgani uchun уже aytdik, bolalar, bizdan shartni qaytarib o'tirmaymiz, shartlarni almashtirib o'tirmaymiz. 100 ming so'mdan boshlanishiga. Oh! Voy voy voy, bugun mani kunimmi deyman-de. Yangi kanal omadli kelyapti, bolalar. Так. To'rtta bosish bor. Hali 10 milliongacha qani? Uuuu! Nimalar qilib tashlayapti bu? Nimalar qilib tashlayapti? Да ну нахуй, maga. Hay, jallab. Voy, boshqa narsa so'rasam bo'lar ekan, a, bilan bular uy, balo battar, mashina, cheksiz pul, balo boshqasi. Блядь. 12 million ham so'raysanmi? Mayli, mayli, bolalar. Хуй с ним. Summani yo'qotmaslikka harakat qilamiz. Nimagaki kechga stream plan qilganman, bolalar. Strimda ko'rishamiz shu bilan. Agar summani слив qilib qo'ymasam, ну опа, слив qilmaslikka harakat qilaman. Где-то 10 milliondan tushirmaslikka harakat qilaman, блядь. Так, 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 так. Endi хотя бы 140 ming emas, 150 mingni aylantiramiz. Bitta yutuq berib yuborsa, блядь, shu nafsdek qaranglar, 12 million summa bor edi qo'limda, блядь. To'xtat. Yo'q de, yo'q de. Ебанашка jala. Voy. Itaramento qilyapti lekin. Опа, опа, опа. Mana shans, mana shans, to'xtatishimga shans bu, bolalar. Ha, блять, o'tgan gal, сука, хотя бы chiroyli edi, 12 million chiroyli ko'rinib turgandi. Хуй с ним. 11, 11,5 ekan. To'rtta, beshta bosish imkoniyatimiz bor. Opa, nice, kam lekin. Bitta 5x dan повтор, jonim. Bitta 5x dan повтор. Respinmi, retriggermi, блять. Opa, nice. Ora-ora ishlab tur shunaqa, давай, вообще последнее время ancha kirmagan edim, lekin четкий berishi yo'qdi manga, блядь, нереальный kazinodan keyin ko'zimga sal boshqacha ko'rinyapti bu. Ay-ay-ay, 10 gacha, блядь, ay-ay-ay, to'xtataymi, to'xtataymi? Давайте, bolalar, to'xtatamiz. Xo'p deylar, shu strimni bosib yuboramiz kechroq. Oppa, oppa, Telegram kanalda kutaman, bolalar. Sog' bo'linglar. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Shartlarni bajarib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.